Kim quyidagi 8 ta ishni qilishlikka qodir bo'lmasa, uni o'rniga boshqa bir 8 ta ishni qilsin deydi hukamolar. Ya'ni 8 ta ish borki, bu albatta insonni Allohning huzurida darajasini baland bo'lishiga sabab bo'ladi. Kim kechasi bilan qiyomul laylda turgan odamning savobini topmoqchi bo'ladigan bo'lsa, kunduzlari gunohdan o'zini tiysin. Kim nafl ro'zalarni tutishlikka qodir bo'lmayotgan bo'lsa, tilini tiysin. Kim olimlarning fazilatiga, olimlarning darajasiga yetmoqchi bo'lsa, lekin imkoniyati bo'lmayotgan bo'lsa, bunga fikr yuritsin deydi. 4-inchisi, kim Alloh yo'lida yurgan kishilarni ajriga yetmoqchi bo'ladigan bo'lsa, uyida o'tirgan holda shaytoni bilan jihad qilsin deydi. 5-inchisi, agar kim Alloh yo'lida sadaqa qilayotgan kishilarning ajrini topmoqchi bo'ladigan bo'lsa-yu, lekin qodir bo'lib imkon bo'lmayotgan bo'lsa, bunga eshitgan ilmini boshqalarga o'rgatsin, sadaqa qilganlar qatorida ketadi. 6-inchisi, kim haj qilishlikda ajrini topmoqchi bo'lsa-yu, lekin haj qilgani imkon bo'lmasa, jum'ani o'ziga lozim tutsin. Haqiqiy obidlar darajasiga yetmoqchi bo'lgan kishi odamlar o'rtasida adovat, gina kudorat tarqatmasin, obidlar qatorida bo'ladi. Mana shu aytilgan 7 ta narsani bitta so'zda jamlayaptiki, o'ziga yaxshi ko'rmagan narsani mo'min birodarga ravo ko'rmasin. Agar shu holga yetgan bo'lsa, aytilgan 7 ta narsaga ega bo'ladi deydi. O'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ravo ko'rmagunicha hargiz kishining iymoni komil bo'lmaydi.